несколько часов граждане нашей страны встретят Новый год. Страна вступает в третью сталинскую пятилетку. Каждый прожитый нами год приносит много счастья и радости нашему народу. Давайте вспомним с вами, товарищи, 1937 год. Всенародный праздник. Исторический день выборов в Верховный Совет Союза СССР. С великой радостью народ отдал свои голоса за лучший день страны, за кандидатов блока коммунистов и беспартийных. Да здравствует творившего социализма товарищ Сталин! Ko'nglim qorong'udir, tevarak tutun, yolg'iz boshim uzra, uvillar shamol, ko'zlarimni g'ajir, allaqanday tun. Sen kimsan, nimasan, sen kimning boji? Aqlimni g'ijimlar, yalang'och savol. Assalomu alaykum, dorning avochi. Qachonlardir millat oydinlarining oltin boshi evaziga va'da qilingan jannat bugun bu ko'yga tushishi kimning ham xayoliga kelibdi deysiz? Abdulla Qodiriy qon rangini yaxshi ko'ruvchi qizil saltanatning qisqa umri qanday yakun topishini oldindan sezgandek go'yo. Tarixni g'oliblar yozadi deyshadi. Ha, g'oliblar yozib qo'limizga tutqazib qo'ygan to'p-to'p qog'ozlarda asr jinoyati bo'yab bejalgan, oqlab ko'klangan. Hujjatlar qatidagi voqelik hamon mavhum, hamon chigal. Bir savol ortidan 10 savol keladi. Abdulla Qodiriy va uning safdoshlari nega eski zamonga ham, yangi zamonga ham sig'madi? Bu qonuniyatmikan? Bu savollarga javob topish uchun moziyga qaytamiz. Zero Qodiriy ta'biri bilan aytganda, moziyga qaytib ish ko'rish xayrli deydilar. Moziydan, yaqin o'tgan kunlardan, tariximizning eng kirli, qora kunlariga boqib, undan haqiqat istaymiz. Abdulla Qodiriy 1894-yilning o'rik gullagan pallasida, taxminan 10-aprel kuni Toshkent shahrida sobiq harbiy oilasida tavallud topgan. Biroq rasmiy manbalarda yozuvchining bog'bon oilasida tug'ilganiga urg'u berib kelingan. Otasi Qodir Muhammad bobo yigitlik chog'lari sarbozlik qilgan. Qanchadan qancha jangu jadallarda, Chor hukumati bosqinchilariga qarshi jihodda qatnashgan. Bir necha xonlarni ko'rgan. Oq podsho istibdodini ham totgan. O'zi shohidi bo'lgan olovli voqealarni bolalariga so'zlab berishni yoqtirgan. Yosh Abdulla esa yaqin o'tmish saboqlarini, mustamlakaga aylanish iztiroblarini jon qulog'i bilan tinglagan. Urush va tinchlik kabi epopeyani boyitilishida Lev Tolstoyning onasi Mariya Nikolayevna Volkonskayani kundaliklari asqotgan bo'lsa, o'tgan kunlar va Mehrobdan Chayonning vujudga kelishida ham otasi Qodir Muhammad boboning hikoyalari qo'l keladi. Qodiriy davr aravasining g'ildiraklarini to'g'ri yo'lga solib yuborishga o'zini chog'lagan, qalamini qayragan, kurashga shaylangan.
Abdulla Qodiriy nega yozuvchilik qismatiga bo'yin egdi? Undagi katta hayqiriq, ijtimoiy dard va murosasizlik publitsistik asarlarda yaqqol ko'rindi. O'z davriga sig'mayotgan shaxs. Uni suhmatayoq Julqinboyga aylantirgan ham, ovsar tentak ko'yiga solgan ham, boshini ming bir toshga urdirgan ham uning kichik asarlari edi. Dastlabki mashqlardayoq ma'rifatparvar islohotchi ekanligi ayon bo'ladi. 21 yoshidan to'y, millatimga bir qaror, ahvolimiz, fikr aylag'il she'rlari bilan xalqiga murojaat qiladi. Eldoshlariga ko'zgudagi asl turqini ko'rsatib, rohat botqog'idan chiqishga chaqiradi. Ko'r, bizning ahvolimiz. G'aflatda qanday yotamiz. Joyi kelgan chog'ida vijdonni pulga sotamiz. O'g'limizga na adab, na fan, na yaxshi so'ylamak, na Xudoni buyrug'i bo'lgan ilm o'rgatamiz. Korimiz shundan iborat bo'ldi ushbu vaqtda. 10 tadan bedona boqib, yozu qish sayrotamiz. O'rtadan chiqsa agar millatni yaxshi suyguvchi, biz ani dahri sanab to'fonchi birla otamiz. Notavon farzandlari changalida bo'g'ilgan ona Turkistonning sharmandalikdan qattiq dal. Xonliklar o'rtasidagi mantiqsiz ziddiyatlar millatni ko'ru kar qilib qo'ygan. O'z mutaassibligiga tutqun ulamolar tor tuynuk orqali dunyoga boqar, boy va zodagonlar esa mahdud tushunchalar bandasiga aylangan. Xalq jaholat sassig'idan huzur tuya boshlagan. Abdulla Qodiriy dor tagiga birinchi bor Otabek bilan birga boradi. Yosh adib katta hayotiy tajribaga ega bo'lmasa-da, 3-4 nasihatomuz she'rlar kasriga atrofdagilar olaqarash qilayotganidan bir xulosaga kelgandi. U o'ziga o'xshab boshqacha fikrlaydigan shaxslarni jamiyat sig'dirmasligini va alal oqibat dorga tortilishini anglagan. Abdulla Qodiriy ijodining dastlabki bosqichidayoq adolatli podsholardan umidini uzmagan ko'rinadi. Yozuvchi bu jamiyatda yolg'izlikka his etgani o'tgan kunlar romanida aks etadi. Otabek o'zi yashayotgan muhitdan qoniqmaydi. Bugungi beklar bilan zamonaviy davlat qurib bo'lmasligini ta'kidlab, siyosiy elitada fikriy o'zgarishlar bo'lishini kutadi. Uni o'zgartirish haqida xayol suradi. Toshkentdan chopar bor. Yusufbek Hoji Azizbekka qarshi isyon ko'tarib, lashkarlaringizga shahar darvozasini ochib beribdir. Qani, kishanlarni yeching. Oy Xudoychi, 2 zarin to'n keltir. Otabek, otangiz bizga halol xizmat qildi. Toshkentni xon hukmronligi qaytadi. Gunohingizdan kechdik. Allohning irodasi. Shundoq taqsir. Haqiqatni bukib bo'lmas. Abdulla Qodiriy bu asarni nega aynan 1918-21-yillar oralig'ida yozdi? Chunki bobo meros ko'hna Turkistonning yuragi urushdan to'xtayotgan edi. Xonliklarning dastidan Turkiston adog'iga yetib borar, adoyi charchagan, ham ruhan, ham jismonan toliqqan mazlum xalqning endi yagona umidi bolsheviklardan edi. Xalq o'shandagina hammasi yaxshi bo'lib ketadi degan sodda o'y qarashda qolgandi. 20-asrning 2-10 yilligi adog'iga yetib borar, dunyo ag'dar to'ntar bo'lib yotar edi. 1917-yilgi fevral inqilobi, so'ng oktyabr to'ntarishi, barcha xalqlarning erki o'z qo'lida degan soxta va'da va bolshevizmning jozibador chaqiriqlariga ishongan Turkistonning bir hovuch ziyolisi siyosiy iroda ko'rsatib, 1917-yil 27-noyabr kuni mustaqil respublika emas, bor yo'g'i muxtoriyat tuzdi. Oxir oqibatda qizillarning eshalon askarlari va dashnoqlar Turkiston muxtoriyatini qonga botirdi. Milliy qirg'in yasadi. Bulardan sergak tortgan Abdulla Qodiriy yaqin o'tmish bahonasida bugunidan so'ylamak istadi. Moziga qaytib, yorug' damlarni emas,
Rus istibdodi boshlangan 1851-53 yillarni qalamga oldi. Chunki tarix takrorlanayotgan edi. Yarim asrda endi bir tug'ilgan imkoniyatdan eplab foydalana olmagan o'zbek, qozoq, qirg'iz, tojik va turkmanning ko'z o'ngida vatan ikkinchi bor ishg'ol etilayotgan edi. O'tgan kunlar romani qog'ozga tushayotganida istiqlolchilik harakati davom etar. Goh Madaminbek, goh Shermuhammadbekning zafarli yurishlari quloqqa chalinar. Hali Ibrohimbek, hali Anvar poshsho o'ktam hujumlari bilan umid berib turardi. Diyonatli beklar elga najot bo'lishi mumkin edi hali. Ular orasidagi bo'lg'inchilik, o'zim bo'laychilik kayfiyatidan ustomonlik ila foydalangan sovetlar 1924-yilga kelib partizanlik urushiga asosan barham berdi. Xalq ikkiga ajraldi. Birodarkushlik avj oldi. Bir tomonda sho'ro hukumati bosmachi deb atagan milliy ozodlik kurashchilari, ikkinchi tomonda esa haqiqiy bosmachi qizillar va shapka kiygan ularning mahalliy malaylari. Turkistonning yana bir umidi puchga chiqdi. Ma'lumotlarga ko'ra, 1921-yilda 1,350,000 aholi qirib tashlandi. Bularni yozuvchi ko'rmasligi, idrok etmasligi mumkin emas edi. Adibning ko'z o'ngida tarixning eng kir qora kunlari takrorlanayotgan edi. Bu qirg'indan qanday muddaolar hosil bo'larkan? Ittifoqni ne el ekanini bilmagan, yolg'iz o'z manfaati shaxsiyati yo'lida bir-birini yeb ichgan mansabparast, dunyoparast va shuhratparast muttahamlar Turkiston tuprog'idan yo'qolmay turib, bizni odam bo'lishimizga aqlim yetmay qoldi. Agar biz shu yo'ldan ketavergan va o'zimizning tagimizga o'zimiz suv quyadigan bo'lsak, yaqindir kim o'ris istibdodi iflos oyog'i bilan Turkistonni bulg'aydir. Va biz o'z qo'limiz bilan kelajak naslimizning bo'yniga o'ris bo'yintirig'ini kiydirgan bo'larmiz. Nahotki biz otalar, aqlsiz otalar, o'z naslimizni, kelajak naslimizni kofirlar qo'liga topshirganimizda Tangrining qahri bizga yog'ilmaydimi, o'g'lim? Albatta yog'iladi. Albatta. Abdulla aka, o'tgan kunlar romaningizni qayta nashr qilsak. Sharti shuki, siz Yusufbek hojini ruslar ulug' yovimiz degan joyini hamda Otabek ruslarga qarshi jangda halok bo'lgan kabi o'rinlarni tahrirdan o'tkazsangiz, o'chirib tashlasangiz, sizga 30 ming beradik. Agar siz aytgan o'rinlar olib tashlansa, roman romanligidan chiqib, sariq chaqalik ham qiymati qolmaydi. Qaysarsiz. Oddiy kitobxon Abdulla Qodiriy romanda urg'uni qayerga qo'yganini anglamadi. Otabek va Kumushning ish o'yinlariga mahliyo bo'lib qoldi. Yozuvchining davrdoshu davradosh, lekin darddosh bo'la olmagan hamkasblari kosa tagidagi nimkosani ilg'ab, dorning og'ochiga eltuvchi birinchi sirtmoqni o'tgan kunlardan topdilar. Qodiriyning bo'yniga ildilar. Masalan, tanqidchi Sotti Husayn shunday yozadi: Otabek Shamayga borib kelgandan keyin butun fikri yodi ruslarning hukumat qurishidan reja ochib, o'shanday qurilishning o'z Turkistoniga kelishini istaydi. Ammo Abdulla Qodiriy uni boshqacha talqin qilib, rus qurilishiga o'xshagan milliy mustaqil davlat tarafdori qilib ko'rsatadi. Bunga javoban Qodiriy deydi:
Bundan birar yillar muqaddam o'rtoq Sottiq Husayn o'tgan kunlarni tanqid qilish niyatida bo'lganligini menga izhor qilib yordam so'raganida, unga xursandligimni bildirgan. Agar sen shu niyatingda sobit qolsang, tanqidchilikdagi bir nuqsonimizni yo'qotasan degan. Hatto roman yozishga meni havaslantirgan Misr fizolosidan ustoz Jorji Zaydon bilan tanishtirib, uning roman va g'ayri asarlarini Sottiq Husaynga tavsiya qilib va orzusi bo'yicha tarjimai holimni ham yozib bergan edim. Darhaqiqat, siz va bizning vazifamiz bunday yosh, g'ayur yigitlarga har doim dalda berishlikdir. Bunday imkoniyatdan va tayyor materiallardan foydalangan Sottiq Husayn tezda ishga kirishib, o'tgan kunlarni qattiq tanqid qila boshladi. Taniqli asarni tanqid qila olgani uchun o'zi ham juda katta taniqlilikka erishdi. Moskvadan kelgan Mixail Sheverdin esa o'tgan kunlarni umuman boshqa tomonlarini, diniy tomonlarini tanqid ostiga oldi. Romanda Alloh kabi undalmalari tahorat, namoz singari diniy rasm-rusumlar juda ko'p bora eslatiladi. Hatto hur fikrli Otabek ham har qanday ishga qo'l urishdan avval albatta Alloh nomini zikr etadi. Agar oddiy kitobxon bu asarni o'qisa, darrov musulmon qahramonlardan o'rnak oladi. Pechatay tuzemets. O'zbeklarning birinchi romani g'oyaviy jihatdan bizga yoddir. Ehtimol ko'zga yaqqol tashlanmasu, lekin bunda odat, Qur'on, o'tmish, oliyjanob qadim zamonlar targ'ib qilinadi. Agar urf-odatlarimizga amal qilsangiz, hammasi yaxshi bo'ladi deydi. Albatta, muallif bunday aytmaydi. Lekin romanni mazmuni aynan shunday. O'tgan kunlarning salbiy tomonlarini, hatto uning juda katta badiiy qiymatga ega ekani bilan ham oqlab bo'lmaydi. 1928-yil Firqa uchun jaridasida chop etilgan maqolasidan. Dunyoda 5 ta, ya'ni fransuz, rus, ingliz, nemis va hind romanchiligi maktablari bor edi. Endi 6-sini, ya'ni o'zbek romanchilik maktabini Abdulla Qodiriy yaratib berdi. Yevgeniy Bertels. Roman so'ngida Otabek ruslarga qarshi jangda shahid bo'ladi. Yolg'iz o'g'li Yodgordan tug'ilgan bir nabirasi sho'rolar safiga, yana biri esa milliy ozodlik kurashchilariga qo'shilib ketadi. Otalarning, liderlarning qarosizligi bolalarni, xalqni ana shunday sarson qiladi. Ikkiga bo'lib tashlab, o'zaro qirpichoq etadi. Yozuvchilarning qatoriga qator qo'shilsa-da, Qodiriy qaytib asarga qalam tekkizmadi. O'shanda u so'zni siyosatdan ustun qo'ygandi. 1937-yilda Qodiriy qamoqqa olingach, roman taqiqqa uchradi. O'tin do'konda ishlab yurgan vaqtimda Said Xonov degan bir odam kelib, mendan o'tgan kunlar kitobini so'radi. Kitoblarning orasidan haliga o'tgan kunlar kitobini oldi, mana topildi. Men shu bilan mana olib ketdim. Shu bilan olib borib, qamashdi. 5 yil o'tirdim. Endi u vaqtida qizig'i shodaki, shu kitob uchun Toshkentdan bo'lmaganda 10 ming odam qamalgan. Kitoblar degan. Ha. Uydan chiqishiga emas. 10 kishi o'tirdi-da, shu yerda kitobni bir o'qib berdim men. Shu 10 kishi ham barobar qamalib o'lgan. Ikkinchi marta dor tagiga Abdulla Qodiriyning o'zi bordi. Hech qanday majoz emas, to'ppa-to'g'ri ma'noda. Bilsa hazır, bilmasa chin tarzda yozilgan kichik asarlarda ijodkor shaxsi qanchalik yashirilmasin, muallifni oxir-oqibat qora kursi tomon yetakladi. Qodiriy yurtga qaytgan alpomish cho'pon qultoy qiyofasiga kirganday achchiq tiziq gaplarni ayamasdan xalqning qulog'iga quya boshladi. Uyqudagi avomni bir silkitib uyg'otgisi keldi. Tentak rost gapiradi qabilida ish tutib, tarsaki qo'yib qo'yvoraverdi. Milliy ozodlik harakati kuchdan keta boshlagan, bolsheviklarning qo'li tobora baland kelayotgan edi. Hushyor tortgan aslzoda Otabek burchakka berkinib, sharmandalikni bo'yniga olishi, ichi chirik, tashqi kulgilik, kalvak mahsum, Julqumboy, Toshpo'lat tajang va folbin qiyofasida yura turishi kerak edi. Hey! Bandaning boshi Allohning toshi deydilar. Qishloqlaringiz xaroba, shaharlaringiz vayrona, xalqingiz esa aqlidan begona. Otalaringiz shinni, erkaklaringiz ninni, shuning uchun ham bolalaringiz jinni. Yigitlaringiz esi yo'q ahmoq, qizlaringiz sochi uzun paxmoq.
Otlaringiz eshak, eshaklaringiz xo'tok. Kalvak Mahsum qiyofasida e'tiqodda sobit dindor Qodiriy va diniy bid'atlarga qarshi islohotchi Qodiriy shunchalik ayqashib ketganki, qaysi biri qayerda boshlanib, qayerda tugashini anglolmay qolamiz. Mutassib mullaning og'zidan dono fikrlar chiqib qolishiga hech ham ajablanmaymiz. Tunov kuni 2 choraklik salla boshimda. 100 bittalik tasbih qo'limda. Shu yo'sinda bolalik kunlarimni eslab, hayol surib kelayotgandim. Orada nima bo'ldi-yu? Oldimdan lop etib miltiq ko'targan o'ris chiqib qoldi. Kofirning zehni koyinmasin deb yo'l berib chetroqqa turib berdim. Haligi badbaxtning og'zidan assalomu alaykum chiqib qolsinmi? Yo tavba. Bu kofir meni mazax qilyaptimi? deb o'yladim. Qarasam menga qarab kelyapti. Kofirning salomiga alik olish joizmi, yo'qmi degan shubhada qoldim. Qarasam menga qo'lini uzatyapti. Men ham noiloj qo'limni berib basharasiga qaradim. Yo tavba. O'zimizni quyi mahallalik Abjal Sariq. Ha, Abjal? Ya cho'qindingmi? Shapkangni qanchaga olding dedim. Voy, tegi musulmon bolasi emasmi? Biram qizardi, voy, biram qizardi. Yo'q taqsir. Milisiyalarga yaqinda shunaqa kiyim berishdi deydi. Ha bersa ham, ha butxonada bergandir desam kuladi. Astoydil bo'ldingmi yoki zamon asosliqmi dedim. Hazillashmang taqsir dedi. Uyalma Abjal, uyalma. Hozirgi zamonda tiriklik toshdan qattiq. Bu bola chaqani tashvishi kishini qay ko'ylarga solmaydir, qay ko'ylarga solmaydir. To'g'ri aytasiz, taqsir dedi. Hey, yashirincha bo'lsa ham namozingni o'qib tur. Cho'qinganingda ham ichingda ey Xudo, o'zing kechir deb turgin. Qani endi bir tajvidi iymon qilaylik. La ilaha illalloh. Bechora tevarak atrofga alanglab kalimasini aytib ketdi. O'lib ketgandan so'ng musulmonlarning holiga afsus qilib yig'ladim. Abdulla Qodiriy gapining mazmuniga qarab taxalluslardan foydalangan ko'rinadi. Goh o'zini osarlikka soladi, goh dumbul qiyofasiga kiradi. Gohida xalq alamini aytayotgan julqunboy bo'lib gavdalanadi. Bu o'lkada nima ko'p ekan, uxlaydirgan burchak. Va unda to'mpayib uxlaydirgan menga o'xshash osarlar. Men senga aytsam, o'zbekning ishchisi, dehqoni, madaniyati, ma'rifi, iqtisodi, shaltay, baltayi, xullas barchasi ham uxlaydir. Lekin o'choq boshini holi topgan olaqarg'alar bo'lsa, xo'p ham bilgan noma'qulchiligini qilyapti. Millat borasida gap ketganda Qodiriy hech kimni ayamadi. Hatto o'sha paytda yurt rahbarlari bo'lgan Akmal Ikromov va Yo'ldosh Oxunboboyevlarga ham o'zining qattiq gaplarini gapira boshladi. Kecha-yu kun gazetda Oxunboboyevdek bir sarkoringdan ham film ayni yozdi. Hammadan ham buniki qiziq. Madaniy ma'rif qurultoyida ma'ruza o'qib nima deydi deng? Jumhuriyatimizda har 200 murosa chaqirim yerga yoxud har 4909 odamga bittadan maktab bor. Yoki o'qish yoshida bo'lgan bolalarning har 979 tasiga bir maktab to'g'ri keladi. Mana bu miyasi achmaganning gapini qarang endi. Xudoga shukr, qornim to'q, qayg'um yo'q. Bas, tinchgina faroizxonlik qilmasdan oqsoqolligingni qilsang bo'lmaydimi? Usta Yo'ldosh, insonni qotirg'on gaplarning yana bittasi anov kuni bo'lib kechgan ma'rif xodimlarining qurultoyidir. To'g'risini aytganda, ziyonlilarni foydali qilish masalasidir. Lekin ashaddiy qahqahamga mujib bo'lgan gap ham shunisi. O'rtoq Akmalcha Cho'lponboyning ziyoli emassen ziyonli xezlardan, upa elik osudasi qizlardan, Oxunbobo o'g'li kabi er kerak, boyonlardan oling'usi yer kerak degan she'ri bilan ziyonlilarning aftiga tupurgani holda yana nima uchundir iymoni susayib, xezlar tavba tazarru qilsa, firqaning quchog'i ularga ochiq deb qo'yadi. Dar haqiqat xezlardan bittasi tavba qilib istig'for aytsa, Akmal jindek bu tavbaga ishonadimi, yo'qmi? Hozircha uning ichiga kirib chiqqan maxluq yo'q. Men shu zamonning xezalaklariga sira tushuna olmadim-da. Bularingni na mansabiga men qoyil, na hukumatiga shu ikir-chikirlaringni, shu shop-u sharob taqqanlaringni pisand qilsam, Jamshidning arvoyi.
Xudoyim, bularni qiliqlaridan galamam aynaydi. Ultontozning yugurdaklari puxta chiqdi. Alpomishni, ya'ni bizning Otabegimizni tanib qoldi. Julqinboy yuragida yig'ilib yotgan dardlarni to'kib solgach, 1926-yil Mushtum jaridasida yig'indi gaplarini e'lon qilgach, yurt darg'alarining bugungi til bilan aytganda ishchanlik obro'sini to'kish, ma'naviy zarar undirish vajidan hibs etildi. Bugun yig'indi gaplar matnini sinchiklab o'qisak, Akmalcha va yo'ldosh aravakash kabi haqoratlardan muhimroq gaplarga, minalashtirilgan satrlarga ko'zimiz tushadi. Yer islohoti munosabati bilan O'zbekistonda boshqa islohotlar ham yasalarmish deb eshitdim. Darhaqiqat, mamlakatda islohotga muhtoj masalalar nihoyatda ko'pdir. Masalan, kattalarga aql va basirat islohoti, Muharrirlarga til va ma'no, shoirlarga ilhom va uslub. ma'no bo'lmasa ham mayli. Yoshlarga axloq va kiyim, xotinlarga jabru zulm, domlalarga din va salla. Mushtum yozuvchilariga faqat shaxslarning yoqasiga yopishib berishlik va boshqa mavzular to'g'risida o'ylab ham qaramaslik. Va hokazo islohotlarga nihoyat darajada ehtiyoj ko'pdir. Yig'indi gaplar bahona bo'lib u qamoqqa olindi. Mazkur maqolada munofiq siyosatdan charchagan adib yuragini yalang'ochlab tashladi. O'zini yashirishga ortiq urinmadi. Sud 6 oy cho'ziladi. Nohaqlikka chidolmagan Qodiriy ochlik e'lon qiladi. Nihoyat sud 3 kun 1926-yilning 15, 16, 17-iyun kunlari davom etadi. Hukm o'qiladi. 2 yilga qamoq jazosi. Ko'nglida shamsu boroti, teskarchilik maqsadi bo'lmagan sodda, gul, vijdonli yigitga bu qadar xo'rliqdan o'lim tansiqroqdir. Maqolada haqorat qilingan Akmal Ikromov va Yo'ldosh Oxunboboyevlar aralashuvi bilan yozuvchi ozod qilindi. Otabek adashmagan edi. Osilishdan qutqargan el og'alari bo'ldi. Lekin ular maqsadlariga erishgandilar. Yozuvchiga birinchi zarba berib bo'lingan edi. Turkiylar, aytingiz, bizda nima yo'q? Bizda yo'q ittifoq, bizda yo'q birlik, oyoq ostindadir insoniy huquq. Bu turkiy olamning qutlug' meroji, oyoq ostindadir muqaddas hurlik. Assalomu alaykum, yorning og'ochi. Abdulla Qodiriy sal o'pkasini bosib olib, 1926-yilning kuzida katta ishga o'tirdi. Adabiy mezonlar bilan o'lchanganda o'tgan kunlardan baland, kitobxonlarga sevimliligi jihatidan keyingi pog'onada turuvchi Mehrobdan Chayon romanini yozdi. Yuzaki qaraganda muqaddas go'shada in qurgan dumigajaklar Abdurahmon singari mullalar edi. Aslida esa Sovet hokimiyati kuchaygan sayin Mehrobdan chiqayotgan chayonlar yon yog'imizda urchib borayotgan edi. Maslakdoshlar bir-birini chaqayotgan, bir-birini sota boshlagan. Mehrobning muqaddasligiga putur ketgan. Anvar qismati misolida elga qayishadigan millat oydinlarining hayoti xorzorlikda o'tayotganiga ishora qiladi. Adib go'yoki o'tmishdagi progressiv kuchlar va ishchi dehqon sinfining kurashini qalamga olgandek tuyuldi. Bir jihatdan yozuvchiga inqilob g'oyalari ham ta'sir o'tkazganidan ko'z yumib bo'lmaydi. U xalqning qudratiga ishonib, cho'lpon kabi xalq to'lqindir degan o'yda sobit turayotgan edi. Shuning uchun ham Anvar siymosidagi Qodiriyni dor tagidan xalq qutqaradi. Lekin men ham kulaman, taqsir. Nima uchun shunday? Siz iflos vijdon bilan g'olibsiz. Men sof vijdon bilan mag'lubman. Meni holimni ko'ringiz, domla. Qo'lim bog'langan, ustimda xanjar yaltiraydi. Lekin men ham kulaman. Chunki vijdon rohatda, yurakda ishq. Qani yigitlar!
Qanchalar umidbaxsh sahna. Ijodkor bu sahnani ehtimol 1926-yilda qamoqxonada o'tirib to'qigan yoki xayolda pishitgandir. Qodiriy orqaga yo'l yo'qligini bilgach, "Assalomu alaykum dorning og'ochi" deya dor bilan ro'baro kelaverishini his etgan va shunda ona xalqining madadiga umid bog'lagan ko'rinadi. Afsus. Kimsan? Jinmisan, shaytonmisan? Men Shoqirbekman. O'zingiz yaxshi tushunasiz. Zamon notinch. Tinch kunga qadar birodarlaringiz maktub yo'llab, sizni Xuljaga taklif etishyapti. Besabab safarga boshimdan ne naf? Hozirgi davlat siyosatini ko'z oldingizga keltira olmayapsiz, inim. Men davlat siyosatiga aralashmay qo'ydim. O'z sevgan hunarim dehqonchilik bilan o'ynab, oilamni tebratib o'tirib. Zamon siyosati shu zaylda ketaveradigan bo'lsa, sizni baribir tinch qo'ymaydilar. Dunyodagidan kir topib, albatta sizni qora kursga o'tkazishlari tayin. Balki meni xizmatim siz aytganchalik bo'lar. Kir topsalar toparlar. Qolaversa, xalqim borki, ular meni himoya etarlar. Qaysarsiz inim, qaysarsiz. Hali yozadigan narsalaringiz ko'p. Sizni yo'qotishdan qo'rqamiz, inim. O'jarlik qilmang. O'ylab ko'ring. Mana maktub. Abdulla Qodiriyga bir necha marotaba yurtini tark etish uchun takliflar bo'ldi. Lekin u buni o'ziga ep ko'rmadi. Qaysi aybim uchun? Bu bilan chindan ham gunohkor ekanimni tan olgan bo'laman-ku degan o'y-xayollar izin bermasdi. Qolaversa, Mehrobdan Chayon romanida orzu qilganidek, xalq xaloskor kuch ekaniga ishonardi. Davlatning adabiyotga huda-behuda aralashaverishi, yaratib berilayotgan sharoitlarga darrov hozir javoblik bilan maddohlik kutishi, adibning qalbiga qo'rquv solib, ijtimoiy buyurtmalarni qalashtirib tashlashi oqibatida o'tgan kunlar va Mehrobdan Chayondagi romanlar o'rniga Obid Ketmon kabi asarlar yaraldi. O'zingiz bilasiz-ku. Adabiyotimizda hali qishloq, kolxoz hayotiga doir biror yirik asar yozilmagan. Vaholanki rus yozuvchilari yaratishgan. Bunday mavzudagi badiiy asarlar qishloq turmushini, xo'jaligini yuksaltirish to'g'risidagi tadbirlarimizga zo'r ko'mak berardi-da. Siz dehqonchilik ilmini yaxshi bilasiz. Shu mavzuda ham biror kattaroq asar yaratmaysizmi? Eshon aka, siz maslahat so'rayotgan masalalarni bajarsa bo'ladi. Meni boshqa narsa qiziqtiradi. To'g'risi, o'ksintiradi. Masalan, mana 5-6 yildirki matbuotdan yiroqdaman. To'g'rirog'i yiroqlashtirib qo'ydinglar. Holing qanday? Nima qilyapsan? Tirikchiliging qanday o'tyapti? Nimaga muhtojsan? deb so'ramadinglar. Xotirlamadinglar. Bugun esa to'satdan yo'qlab qoldinglar. xafa bo'lishga haqlisiz, dehqon buva. Gaplaringizni tushunib turibman. Biz kichik odammiz. Barcha masalalarni o'zimiz hal qila olmaymiz. Ixtiyor o'zimizda emas. Yozuvchi avval Najotni Zodagondan chiqqan ziyoli Otabekda ko'rdi. Bo'lmadi. Keyin Umid ko'zi oddiy xalqdan chiqqan iste'dod Anvarga tikildi. Hukumatga esa Obid Ketmonlar kerak edi. Xullas alpomishimiz kolxoz-palxozga a'zo bo'lib olib, Obid Ketmonga aylanadi, qoladi. Aylantirishadi. O'shanda yozuvchi achchiq haqiqat bilan to'qnashgandi. Seni jamiyatdagi mavqeing, hayotingdagi farovonlik katta yolg'onga qanchalik hissa qo'shganing bilan belgilanar ekan. Lekin endi kech edi. Tinchgina qora qozonini qaynatib yurgan, anchayin sovetlashib ham qolgan Qodiriy 4-bor dorga salom berishga majbur bo'ladi. Bugun Obid Ketmon xizmatidan qanday xulosa chiqarish mumkin? Siyosat ijodkorni sindirishga sindirdi, lekin uni omon ham qoldirmadi. Abdulla Qodiriy siyosiy buyurtmani bajardi. Obid Ketmon darajasigacha tushdi, biroq jonini saqlab qola olmadi. Siyosat adabiyotni
san'atni faqatgina o'ziga xizmatkor qilishga urinadi. Modomiki u adabiyotga, san'atga e'tibor qilib g'amxo'rlik qilayotgan ekan, demak ularda o'zining tashviqot qurolini ko'ryapti. Yakka fikrlikni bo'yniga olgan tuzum haqiqiy adabiyot, haqiqiy san'at dunyoga kelishini istamaydi. Hukumatni adabiyotga aralashishi Otabekdek, Anvardek shaxslarni bora-bora obod ketmon bo'lishga majbur qiladi. Ya'ni iste'dodlar adabiy mardikorga aylanadi. Bilsangiz, haydalish kuyinchalingiz, ajralish kuyinchalingiz. Bir armağan bulayzam degim, ceyran bulayım quvib yetim qaling degim. Sizga bir armağan bulayzam degim, ceyran bulayım quvib yetim qaling degim. Manzilani yo'liga boshim qo'yib men ketay, Zaynab bilan qoling degim. Manzilani yo'liga Hijriy 1277-yilning kuz oylarida Yusufbek Hoji Amiri Lashkar Qanoatshodan xat oldi. Qanoatsho Avliyo otadan yozardi. O'g'lingiz Otabek yana bir kishi bilan bizning qo'shinda edi. Olmota ustidagi urush bilan to'qinishmamizda birinchi safimizni shu ikki yigit oldi va qahramonona urushib shahid bo'ldi. Men o'z qo'lim bilan ikkisini dafn etdim. Yusufbek Hoji xatmi Qur'on qilib yurtga osh berdi. O'zbek oyim qora kiyib ta'ziya ochdi. Otabekni jonidan suygan ko'ngil, men ketay, Zaynab bilan qoling degim. Yorginam sog'liga jonim beray. 1938-yilning kuzagi 4-oktyabr tunida mudhish tarixiy ko'rgilik sodir bo'lgan. SSSR Oliy sudi harbiy kollegiyasining mash'um hukmi ijro etiladi. 4-oktyabr millat yozug'idagi qonli sana sifatida muhrlanib qoldi. Yashagay bir quchoqda ikki gul, men ketay, Zaynab bilan qoling. Жить стало лучше, товарищ. Жить стало веселее. Когда веселее живется, работа спорится. Выпьем за здоровье Иосифа Виссарионовича Сталина! За наших маршалов! За наших бесстрашных летчиков! За нашу героическую Красную Армию! За рабочих и колхозников нашей страны! За нашу Родину! Вот, товарищи,
какой замечательный год мы с вами прожили. А наступающий год будет еще лучше. Non so'rab kelganga joningni berding. Sendadir matonat, sendadir toqat. Qon so'rab kelganga shoningni berding. Yurtingni berding sen, qattol xiroji. O'ldirsang o'zingni o'ldirding faqat. Assalomu alaykum, yorning og'ochi.